Hammaga assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Chery AD Master Cho'ponota Samarqand markaziy avtosalondan turib sizlarga to'liq ma'lumotni mashinalar bo'yicha va qanaqa takliflar bo'lyapti. Aprel oyini oxirigacha zo'r takliflar bor. O'shani sizlarga to'liq ma'lumotni beramiz. Videoni oxirigacha ko'ringizlar, like bosib, kommentariy bosib yozsangiz agar to'liq ma'lumot, biron savollaringiz bo'lsa, sizlarga yetkazib beramiz. Kelinglar, azizlar. Ozgina bo'lsa ham odatiy bizani nimamizdan bitta mashinalar bo'yicha xarakteristika beramiz. Mana bu mashinamizni ko'ryapsiz, 8 Pro. Bu 8 Pro 418 millionlik modelimiz bo'ladi. 1.6 GDI motor, bilasizlar, 7 kishilik o'rindiq bo'ladi. Фара туманка si LED, 4 ta balonda ABS, без тормозной система va независимый подвеска bo'ladi. Salonlari mana shunaqa holatda bo'ladi, коричневый bo'ladi. Полоса o'qishi, distansiya ushlashi, 360 kamera, Sony kolonkalar bilan joyla nima qilingan, jihozlangan va o'shanaqa ekranda bo'ladi. Bularda o'sha 5 yillik garantiyasi bo'ladi, motor, kuzov, электрика, korobkalarigacha bo'ladi. Xo'p, bizada aprel oyida shu mashinamizni qanaqa to'lov usullarida olsa bo'ladi? Xo'p, eng kam boshlang'ich to'lov 30% dan boshlanib, hattoki 25% dan boshlanib, 1 yildan 3 yilgacha foizsiz muddatli to'lovga xarid qilsa bo'ladi. Undan tashqari, endi har bitta modelimizga zo'r takliflari bor, hattoki 5 yilgacha 0% dan bo'lib berish imkoniyati bor. Albatta, bu maxsus takliflar uchun bizani salonimizga tashrif buyursangiz, to'liq ma'lumotni beramiz. Xo'p, bu modelimiz haqida bitta ozgina ma'lumot beramiz. Komfort modeli. Arrizo 6 Pro'ning 3 xil pozitsiyasi bo'ladi. Hozir siz ko'rib turganingiz ikkinchi pozitsiyada bo'ladi. 255 millionlik mashinamiz. Bularda ham 4 ta balonda ABS, тормозной система, 17 lik diskalar bo'ladi. Bularda o'sha круиз контроль, определенный скорость ushlaydi va bularda o'sha salonlari эко кожа da qilingan. Bu isitib berish, oldi orqa rul, лобовой largacha bo'ladi. Elektron ручник da jihozlangan. Albatta, bu modelimizga ham 5 yillik kafolat beriladi, motor, kuzov, электрика, korobkalarigacha beriladi. Xo'p, mana shu modellarimizni 5 yilgacha 0% dan qilsa bo'ladi. Albatta, bu boshlang'ich to'lov eng kami 25% dan boshlanadi, 5 yilgacha qilsa bo'ladi. Albatta, boshlang'ich to'lovingizga qarab foizsiz muddatli to'lovni nimasi cho'ziladi. Yoki bo'lmasa 1,5% dan, 2% dan, 5% dan har xil foizliklar bor. Uni kelsangiz agar, albatta meni oldimda uchrashsangiz agar, to'liq ma'lumotni o'zim chiroyli qilib sizlarga chiqarib beraman. Xo'p. Albatta, bu 8 Pro gibrid modelimiz qiziqqanlar uchun. Bu ham 1,5 turbina plyus elektromotorlargacha bor. Ikkita motor turibdi. Фара туманка lari LED, bularda ham o'sha тормозной sistemalari ABS, ABS bularda bo'ladi. O'sha nimali, buni yopib qo'yishibdi. Mijoz bron qilib qo'yilgan. Undan tashqari bular 7 kishilik bo'ladi. Panorama lyuk, 360 kamera, слепой zonalargacha bor va bularda ham o'sha 8 yillik garantiyasi bo'ladi. Akkumulyator plyus nimalarigacha bo'ladi. Motorni o'sha mashina o'ziga garantiya beriladi 7 yil. Xo'p, bu modelni hozir sizlarga nima qildik? Обзор qildik. Bu o'sha 8 Pro ni Maxi bo'ladi. 4 ta balon tortadi, ikkilik turbina. Xuddi shunaqa nimalar bo'ladi. Bunda head-up displaylari ham bor. Bu modelimizga ham boyagi foizsiz muddatli to'lov ham amal qiladi. 1 yildan 5 yilgacha imtiyozli kreditga ham xarid qilsa bo'ladi. Xo'p, endi kelingizlar, azizlar. Endi 7 Pro eng ko'p sotiladigan modellarimizdan biri desak ham bo'ladi. 7 Pro premium modeli, hozir ko'rib turganingiz 365 millionlik modeli. 4 ta balon tortadi. 1.6 turbina motor, GDI motorda jihozlangan, фара туманка lari xuddi 8 Proga o'xshab qilingan. Bularda ham тормозной sistemalari ABS, ABS bo'ladi. Shunaqa. Bularda коричневый salonda bo'ladi. 4 ta balon tortadi. Bularda ham полоса o'qishi, distansiya ushlashi, 360 kamera, panorama lyuk, Sony kolonkalarda jihozlangan. Bularda ham 5 yillik kafolati bo'ladi. Albatta, bularga ham o'sha 3 yil, hattoki 4 yilgacha foizsiz muddatli to'lovga xarid qilsa bo'ladi. Boshlang'ich to'lovingizga qarab muddatli to'lovlar cho'ziladi. Bularda ham o'sha 5 foizlik, 4 foizlik, eng ko'pi 20 bo'lishi mumkin foiz, to'g'risi. Boshlang'ich to'lovingizga qarab bo'ladi. Endi boyagi Arrizolar haqida, sedan variantlarimiz haqida ma'lumot berdim. Mana bu yerda bitta full komplektatsiyasi turibdi, bitta ko'rsatsangiz. Bu full komplektatsiyasi 280 millionlik modelimiz bo'ladi. Bularda hamma narsasi bo'ladi. 360 kamera, слепой zona, lyuki ham bo'ladi. Barlari mana shunaqa jihozda qilingan. Hattoki bularda o'sha distansiya ushlashi, слепой zonalargacha bor. Xo'p, bu mashinamizni o'sha klientga tayyorlayapmiz. Полностью o'sha akkumulyator o'zi zaryad qo'yilyapti. Xo'p, bularda ham 5 yilgacha foizsiz muddatli to'lovga xarid qilsa bo'ladi. 5 yilgacha. Boshlang'ich to'lovingizga qarab albatta boyagi nimalar o'ynaydi. Kelinglar. Xo'p, endi mana bu Arrizo 6 Pro'ni birinchi pozitsiyasi 240 million turadi. Full 280, bu 240 million turadi. Bunda ham o'sha круиз контроль, mana shunaqa diska bo'ladi, qora bo'ladi. Bularda ham o'sha isitib berish эко кожа da qilingan, круиз контроль lari elektron ручник da bo'ladi. Bulardan 5 yillik kafolat bo'ladi. Bularda ham shunaqa, xuddi shunaqa nimada takliflar bo'yicha qilamiz. Xo'p, резюмировать qilamiz. Arrizo 6 Pro'ni 3 xil pozitsiyasi bo'ladi. 240 millionligi, 255 millionligi va 280 millionligi. Uchala pozitsiyalarda ham 5 yilgacha foizsiz muddatli to'lov qilsa bo'ladi yoki bo'lmasa foizsiz muddatli o'sha imtiyozli kreditga qilsa bo'ladi. 5 foizlik, 1,5 foizlik, 10 foizlik, har xil. Kelinglar. Bitta siz ozgina bo'lsa ham sizga bitta eng, nima deydi, katta bir modelimiz, популярный model endi O'zbekistonda kirib keldi. Tiggo 9 Pro. Bu model bo'yicha albatta kelsangiz agar to'liq ma'lumotni yetkazamiz. Xarakteristikalar bo'yicha, test drayvlar bo'yicha bularda mana shunaqa diskalar, katta diskali bo'ladi. 20 lik diskalar bo'ladi. ABS, EBS, тормозной sistema, bu gibrid model bo'ladi. Kelsangiz agar to'liq ma'lumotni albatta sizlarga yetkazamiz. 7 Pro'ni boya sizga ko'rsatgan modelimizni birinchi pozitsiyasi 300 millionlik mashina. Hattoki bularda eng qiziq joyini aytaman, sizlarga naqdga yoki bo'lmasa kreditga olaman desangiz, 25 milliongacha chegirmasi bor. Bu degani 300 millionlik mashinani 275 millionga olasizlar. Hattoki bularga ham o'sha foizsiz muddatli to'lov ham qilsa bo'ladi. Eng qiziq joyini aytaymi? Arrizo 6 Pro'larimizga 40 milliongacha chegirma qilsa bo'ladi. Albatta bu kelsangiz agar sizlarga boyagi moshinlar qaysi modelimizga 40 million chegirmalar bor. Bu maxsus takliflar albatta. Bu kelsangiz agar o'zim, лично o'zim man sizlarga hisoblab, chiroyli qilib chiqarib beraman. Xo'p, eng, nima deydi, erkatoy moshinamiz Tiggo 2 Pro emas. Bu modelimiz 1 lik turbina bo'ladi. 3 поршень lik moshin. Bularda ham ABS, EBS, тормозной sistema, люки ham bor, круиз контроль i bor, бесключевой доступ, hamma narsasi bor. Kuzovlari Germaniya, Chery'ni barcha modellari Germaniya qiladi kuzovlarni. Salonlari эко кожа da qilingan, rullarigacha isitib berish bor, лобовой larigacha. Albatta bu modelimizga ham 5 yillik kafolat asosida xarid qilib ketishingiz mumkin. Xohlagan modelingizga gaz o'rnatib, 5 yillik garantiyasi o'chmagan holda va gazni o'ziga ham garantiya beramiz. Albatta bu takliflar Chery ADM Asr Cho'ponota Samarqandda bo'ladi. Markaziy avtosalon. Tanlov qilishda adashmang, bizaga kelib uchrashsangiz, to'liq ma'lumotni chiroyli qilib, test drayvlarni qilib, rasmlashtirib beramiz. Kutamiz. Salomat bo'linglar.